Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Tana Toshqotmadan kelgan, bo'y basti, qadi qomati mirzateraktek tik, chollikdan, donlikdan, beholikdan so'z ochsangiz, hali beri qariyalikni bo'yniga oladigan ahmoq yo'q deya, ilmoqli savolingizni o'zingizga chalpak qilib yopishtirib qo'yadigan chapanroq, ayni chog'da tanti, yuzlari hamon baxmalning 5 yulduz olmasiday tiniq To'lanboy otaning yoshi 70ga tutashib qolganiga qaramay sovutilgan otday, kunba-kun yasharib borayotganiga ayrim uzangi yo'ldoshlari havas qilsa, boshqalari hasad qilib qo'yardilar. Emaklagan bolaning etagidan tortadigan dushmani bo'ladi. Otaning ko'z ochib ko'rgan juft haloli bundan 5-6 yil burun bevafolik qildi. Otani yolg'izlatib qoldirib ketdi. Ota yolg'iz yotib, yolg'iz turib yurdi. Borsa kelmas mamlakatga bevaqt ketgan yostiqdoshining qadri bilindi. Bahayr otaning qarindoshlari, tobutkash tengqurlari bilan o'g'il-qizlarining gapi bir yerdan chiqib, unga munosib yor izlashga kirishdilar. Dastlab ota ko'nmadi. O'g'il-qizlar, kelinlar oldida kulgi bo'lamanmi dedi. Bolalikdan bir ko'chada tepishib katta bo'lgan jo'ralari, yolg'izlik Allohga xos, bandasiga esa bir bosh balo bosh, ikki bosh qozon osh. Sening yoshingdagi kishiga tan mahram judayam kerak deb ko'ndirgan bo'ldilar. Endi To'lanboy otaning yoshiga, didiga mos keladigan, atrofida parvona misol chirillab aylanib turadigan o'g'il-qizlariga, hovli to'la kelin-ketchik, bola baqralarga bosh bo'ladigan toza tabiatligina, fahm-farosatligina, qo'y ko'rmasa ham qumaloq ko'rgan nasl-nasabli ayol topish lozim bo'ladi. Biroq shunday noziktab ayolni tayyorlab qo'yibdilarmi? Izlashga tushdilar, izladilar, topilishga topildi-yu, lekin birining bo'yi past, birining o'yi, birining esa soch tovoniga tushadi-yu, aqli sal anaqaroq, boshqasi har jihatdan mos tushadi-yu, avlod ajdodi surishtirilsa, lop etib chatoq joyi chiqib qoladi. Biri bozor ko'rgan echki, biri eshik ko'rgan bo'ladi-yu, beshik ko'rmagan. Yana biri esa o'zini bozorga solgan. Yorug' dunyo ham ko'ziga yomon ko'rinib yurgan kunlarning birida ota tengqurlari qatori juma namoziga yo'l oldi. Yoyma bozorni ko'zdan kechirgan bo'ldi. Nabiralarga xurosqand, topim, top-top etasan, ursam qochib ketasan kabi har xil o'yinchoqlar xarid qildi. Sabzavot sotiladigan rastalarni ham oraladi. Yosh 40lardan oshgan, qalingina qoshlari bir-biriga tutashgan, gapga solsangiz ham, yuz ko'zlariga baqa misol baqrayib tikilsangiz ham, basharangizga qaramaydigan, istarasi issiqqina bir ayol kartoshka, sabzi piyoz sotib o'tirgan ekan. Otaning yuragi bir qo'zg'ala tushdi. Andak dovdiraganday bo'ldi. O'pkasini sal-pal bosib olgach, mol egasiga o'xshamasa harom o'ladi. To'g'rimi qizim dedi. Ayoldan sado chiqmagach, piyoladek kartoshkani qo'liga olib salmoqlab ko'rdi. So'ng kartoshkani kaftlari orasida uqalagan ko'yi davom etdi. Molingiz yaxshi molga o'xshaydi, qizim. Yerlaringiz qumaloqmi deyman. Kartoshkangiz aytib turibdi. Kartoshkani joyiga qo'yib, sumakdek sabzini qo'liga oldi. Bunday sabziga hech ko'zim tushmagan ekan. Jiltillaydi-ya. Kiroyi sabzing bo'lsa shunday bo'lsa-da, yerda gap ko'pda. Biroq ishlovga ham qaraydi, qizim. Sabzini ham joyiga qo'yib, kaftlarini bir-biriga ishqalab changini qoqdi. Hozirgi erkakman deganlar, qizim, sizday kelinchakni bozorga chiqarib qo'yibdi. O'zi Layloning tomiga chiqsam, g'ozlari g'avg'o qilur. Erlari uyda turib, xotini savdo qilur deganga o'xshab, "A qizim, nima? Kuyovmi qizim? Xo'sh, bu yog'i qanchadan bo'ldi qizim?" Ayol ha deganda javob beravermadi. So'ng yana gapga soldi. Kitobiy tilda ham gapirib ko'rdi. Ergash Juman Bulbul o'g'li bilan otasi rahmatli bordi keldi qilganini ham qistirib o'tdi. Goh jo'qladi, goh yo'qladi. Chamasi bu shilqim xaridorning didiyolari joniga tegdi shekilli, nihoyat ayol tilga kirdi. "Ota, sizga o'zi nima kerak?" To'lanboy ota bir to'la shoshib qoldi. "O'zingiz kerak" deyishga tili bormadi. Axir, yoshi bir joyga borib qolgan chol, hovli to'la kelin kepchak, nevara chevarasi bor, eshitgan quloqqa yaxshi emas. Boz ustiga sinalmagan otning sirtidan o'tma degan gap ham bejiz aytilmagan. Jilovni topish kerak. Yana ezmalik qilsa, yuzidan parda ko'tarilishi mumkin.
xullas, ayoldan joyali javob ololmagach, kerak bo'lsa bo'lmasa 3-4 kilo sabzi piyozni aytilgan narxda xarid qilib, nosrang qog'oz xaltachaga solingan bozorligini chorrahada tilanchilik qilib o'tirgan kampirga hadya etib, undan uzundan uzoq duoi fotiha olgach, namozi jumaga kirib ketdi. Masjidda zamonamizning dolzarb masalasi, diniy aqida parastlik va terrorchilikka qarshi kurash masalasiga bag'ishlangan amri ma'rufni eshitib, hiyla dovdirab, el qatori sajdaga bosh qo'yib, so'ng o'zicha xomaki reja tuzib uyiga qaytdi. O'zi uyiga qaytdi-yu, yuragi qaytmadi. O'sha ayolning yon berisida qoldi. Ota bir barakayiga namoz jumani kanda qilmay qo'ydi. Har gal nimanidir bahona qilib jamoatga qo'shilmasdi. Ba'zan baribir mendan imom chiqmaydi deb so'qqa boshligiga ishora etib qo'yishni ham unutmasdi. Rostini aytganda, ota o'sha ayolning yuragiga ham bir chimdim cho'x sola kelgan edi. Tajribali-da, gaplarining ham salmog'i bor. Suyuq emas, ma'nili, yurish-turishidan, o'zini tutishidan ming topib bo'lmaydi. Navbatdagi namoz jumada sal boshqacharoq bo'lib bordi. Soqol mo'ylovini qirib-qirtishladi. Sipsilliq bo'ldi. Onangni otangga bepardoz ko'rsatma degan gapning teskarisini qildi. Ulfatlari, "Ha" dedi. "To'daga tushadigan otday bo'lib olibsan-ku." Ota, "Ha, nima bo'pti?" deb o'zini go'llikka soldi. Bu gal juma namoziga ertaroq bordi. Ishonarli bahona topib, yo'l-yo'lakay ulfatlaridan ajradi. O'zini sabzavot bozoriga urdi. Biroq o'sha ayolning qorasi ko'rinmadi. Yoyma chayqov, meva-cheva, qandolatchilik, kiyim-kechak rastalarini birma-bir kezib chiqdi. Timni ham erinmasdan ko'zdan kechirdi. U ko'zga chalinmadi. Axiri shu atrofdagi xotinlardan so'radi. "Bir haftadan beri kelmay qo'ydi" degan javobni eshitdi. Otaning mazasi qochdi. Nima qilishni bilmay bosh qotdi. Shalvirabgina masjidga kirdi. Lekin bu galgi amri ma'ruf nechog'lik dolzarb masalaga bag'ishlanmasin, qulog'iga hech narsa kirmadi. Nihoyat, ovi baroridan kelmagan ovchiday bo'lib uyiga qaytdi. Navbatdagi juma kelishini ko'zlari to'rt bo'lib kutdi. Guzarga chiqib, ham qishloqlarining xo'roz urushtirishini, shiyponda oshiq tashlayotgan havaskor qimorbozlarning janjallarini tomosha qilib qaytdi. To'ng'ich o'g'li Toshkentdan keltirilgan kitoblarning u yer bu yeridan cho'qilab o'qigan bo'ldi. Shu o'g'lining ajab odati bor. Toshkentga yo'li tushsa, albatta otasiga bir dasta kitob ko'tarib keladi. Go'yo ko'zi uchib turganday, o'qishi lozimday, o'zi o'la qolsa ham o'qimaydi. Kitobni qo'lga olsa uyqusi keladi. To'g'ri, ba'zan otaga ma'qul keladigan kitoblarni ham ola keladi. Masalan, o'tgan yili asli Baxmaldan bo'lgan Turi Sulaymonning Sayxon kitobini keltirdi. Ota uni qayta-qayta mutolaa qildi va "To'raboy ham bizga o'xshagan kuygan qullardan ekan" degan xulosaga keldi. "Ne'mat, esingda bo'lsin. Shu To'ra buvangni bir kuni qo'y so'yib chaqiramiz" deb niyat qildi. O'g'li rozi bo'ldi. Oradan 3-4 kun o'tib, ota niyatidan qaytdi. U shoir bo'lsa, bizning ahvolimizni ko'rib ustimizdan kulib ketmasin deb andisha qildi. Kunlarning ketishi qiyin bo'ldi. Oradan oy o'tganday, yil o'tganday tuyuldi. Nihoyat juma ham keldi. Yana juma namoziga otlandi. Afsuski, yana o'sha hol takrorlandi. O'sha ayolni ko'rdim degan odamni uchratmadi. Hafsalasi pir bo'lib, negadir mardikor bozoriga yo'l oldi. Na yurar, na o'tirar joyining tayini bor. Bir tomonda erkaklar, bir yonda ayollar to'p-to'p bo'lib turishibdi. Yosh kelinchakdan tortib, yoshi bir joyga borib qolgan xotinlargacha uchraydi. Birlari uyat-puyatni ham yig'ishtirib qo'yib, xaridor bo'lib borgan kishiga ko'ndalang bo'ladi. "Meni oling, meni olib keting, xursand qilaman." Boshqalari xuddi ayb ish qilib qo'ygandek, qisinib-qimtinib, o'zlarini chetroqqa tortadi. Yer chizib turadi. Ust boshlari yupun, lablari yorilib, yuzlari to'rlab ketgan. Anavilari esa mardikor bozoriga kelganini ham unutgan ko'rinadi. Topgan tutganini ustiga ilib, yana tag'in noz karashma qilishiga ulasanmi? Ota bir chekkada mardikor xotinlarni ko'zdan kechira boshladi-yu, noxos o'sha ayolni ko'rib yuragi hapriqib ketdi. Ayol otaning bozor oralab yurganini olisdan ko'rgan shekilli o'zini panaga oldi. Ota ham noqulay ahvolga tushdi.
shu ayolning o'rnida tug'ishgan, tutingan bir zaifa qarindoshini ko'rganday bo'ldi.